Bir kişi öz hatınıgı hayız günlerden taza bölgeniden keyin, falancının aldığı bar ve ondan hamile bol derdi. Ve üçe kişiden hamile bölgeni anık bol günü geçe, o öz hatınıdan uzak durar, kaçan ki hamile bölgenini bilgeniden keyin hatınıgı yakınlık kılardı. Xitoydagi dinlar va tuzumlar. Xitoyda 6 va 7 asrlarda 3 xil din hukmron bo'lgan. Birinchisi Lao dini, ikkinchisi Konfutsiy dini, uchinchisi Buddizm dini. Lao dini qisqa zamonda butparastlik diniga aylanib ketgan va odamlar orasidagi muammolarga ko'p ta'siri bo'lmagan. Aksari quruq nazariyatlardan iborat bir din bo'lgan. Bu dinga amal qiladiganlar dünyadan mutlaqo uzlat qilgan zohidlardan iborat bo'lgan. Ular uylanmasdilar, ayollarga qarashni, gaplashishni harom deb bilardilar. Shuning uchun ham bu din egalarining sog'lom bir hayotda yoki davlat boshqaruvida hech qanday rollari bo'lmagan. Konfutsiylikda bo'lsa, buning aksi o'laroq nazariyatdan ko'ra ko'proq muomalaga e'tibor qaratilgan. Lekin o'rtaga tashlangan prinsiplari faqat dunyoviy ishlarga, moddiy, siyosiy, idoriy ishlarga cheklanib qolardi. Shuning uchun ham bu dinga amal qiluvchilar muayyan ilohga emas, balki yog'och, temir, hayvonlar va boshqa narsalardan o'zlari istaganlariga ibodat qilardilar. Ularda g'aybga iymon yoki samoviy qonun degan narsa bo'lmagan. Faqat xohlaganlarida amal qilib, xohlaganlarida tashlaydigan ba'zi hikmatli so'zlar va ba'zi tajribali hikoyalar bor edi. Buddizmga kelsak, u 6 va 7 asrlarda o'z qadr qiymatini yo'qotib ulgurgan edi. Orqasidan kelgan Brahmanizm Buddizm dinini butparast bir dinga aylantirib tashladi. Buddistlar qayerga borsalar, o'sha joyga Buddaning haykalini tiklashni o'zlariga odat qilib olishdi. Buddizm o'rnatgan asl nizomlar o'rtadan ko'tarilib, sehr va xayoliy narsalar dinga aralashib ketdi. Yangi-yangi mazhablar kelib chiqdi. Odamlar turli toifa va firqalarga bo'linib ketdi. Natijada xitoyliklarning muammolariga yechim bo'ladigan ta'sirli bir diniy sistema qolmadi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham xitoyliklar ota-bobolaridan qolgan diniy va ilmiy meroslarini saqlab kelishga harakat qilardilar. Faqat ular boshqalarning madaniyatlariga ta'sir o'tkazolmasdilar. O'rta Osiyodagi millatlar. Osiyoda yashagan turk, mo'g'ul, Yapon kabi boshqa millatlar ham yo buddizm yoki boshqa vasaniy dinlarga amal qilardilar. Ularning ilmiy izlanishlari ham, siyosiy yuksalishlari ham bo'lmagan. Ular hali tushuncha olamida piyoda bo'lgan bolalik davrlarini yashayotgan edilar. Hindistondagi diniy, ijtimoiy, axloqiy ahvol. 6 asr boshlarida Hindiston dini, axloqiy, ijtimoiy tarafdan eng tanazzulli davrida yashaganiga tarixchilar ittifoq qilishadi. U davrlarda butun dunyoga yoyilgan axloqsizlik qora bulutlari Hindiston zaminlariga ham yoyilgan edi. Lekin Hindiston boshqalaridan 3 xislatda farq qilardi. Birinchisi, iloh va ma'budlarning ko'pligi. Ikkinchisi, jinsiy istaklarga mukkasidan ketishi. Uchinchisi, tabaqalar orasida katta farqliklar va adolatsizlik bilan amalga oshiriladigan ijtimoiy imtiyozlar. Butparastlik bu davrlarda eng cho'qqisiga chiqqan edi. Avvallari butlar soni oz bo'lgan bo'lsa ham, bu davrga kelib ularning soni 330 ming turga yetib bordi. Ko'zga chiroyli ko'ringan har narsa iloh sanalib, shahar va qishloqlar son sanoqsiz butlarga to'lib ketdi. Iloh bo'lmagan hech narsa qolmadi. Hatto jinsiy a'zolarni ham ilohlarga aylantirdilar. Ba'zilari shulardan bittasiga sig'inadigan bo'lsa, yana ba'zilari barcha iloh deb bilingan narsalarni xudo deb bilardi. Haykaltaroshlik san'ati ham bu asrlarda eng cho'qqisiga chiqdi. Shahvoniy kasalliklar. Hind xalqi va dinlari to eski davrlardan beri shahvoniy xislatlarga berilib ketishda olamga mashhur bo'lgan. Jinsiy tuyg'ularni qo'zg'atish, shahvoniy hirslarni g'alayonga keltirish, ularning dinlarini tubigacha singib ketgan. Hind tarixiy va diniy kitoblarini u yog'idan ham bu yog'idan ham o'qib qaralsa, bu kitoblarda ilohlarning tajalli etishi
Büyük hadiselerinin meydana gelişi, barlıqning paydo bo'lish sabablari aytilgan qissalarda erkak va xotinning to'shak sahnalari, ilohlarning ba'zi insonlar nomuslariga hujum qilishi kabi qissalar keladiki, ularni o'qigan kimsaning uyatdan quloq va yuzlari qizarib ketadi. Bu hikoyalarning ta'sirini Hind diyorlarida yashaydigan aksar insonlarda ko'rish mumkin. Ular buyuk ilohlari bo'lmoq, Mihadyoning jinsiy a'zosiga sig'inish darajasiga borishgan. Yana ba'zi erkaklar yalang'och ayollarga, ayollar bo'lsa yalang'och erkaklarga ibodat qilishardi. Ibodatxonalar ziyoratchi ayollarning nomuslariga suyuklik qiladigan ta'bi buzuq rohiblarga to'lib toshgan. Oshiq mashquqlik, fohishabozlik saroylariga aylanib qolgan. Ba'zan ibodatxonalarda erkak va ayollardan tashkil topgan ichkilikli yig'ilishlar bo'lib o'tar. Aqllarini maslik egallab olganidan keyin ulardan nomus, sharaf va hayo pardalari mutlaqo yirtilib, hatto hayvonlar ham rozi bo'lmaydigan ishlarni bajarishardi. Din va ibodat uchun bo'lgan joylarda ahvol shunday ekan, boylarning va podshohlarning saroy va qasrlaridagi ahvol qandayligini tasavvur qilsak ham bo'ladi. Zolim oqsuvak zodagonlarning ta'siri. Tarixiy Hind dini va madaniyatiga ko'ra, oqsuvak zodagonlar o'zlaridan boshqalarning sharaflarini yer osti qilishlari odatiy holdir. Bu holat hozirgacha davom etib kelmoqda. Milodiy yildan 3 asr avval Hindistonda Brahmanizm dini paydo bo'ldi. Hind xalqi uchun yangi qonunlar qabul qilindi. Bu qonunlar hozirgi kunimizda Monashastr ismi bilan taniladi. Bu qonunga ko'ra xalq 4 xil sinfga ajratiladi. Birinchisi Brahmanlar, kohinlar va din odamlari, kshatriyalar, jangchilar. Uchinchisi Vaichyalar, ziroatchi va tijoratchilar. To'rtinchisi Chudralar, ishchilar, xizmatkorlar va qullar. Bu dinga ko'ra mutlaq qudrat sohibi bo'lgan iloh Brahmanlarni o'z og'zidan, kshatriyalarni qo'llaridan, vaichyalarni sonlaridan, chudralarni oyoqlaridan yaratgan va dunyoning farovonligi uchun bularning har birlariga alohida-alohida vazifalar va mas'uliyatlar bergan. Brahmanlarning vazifalari Rigveda nomli muqaddas kitobni himoya qilish, uning matnlarini boshqalarga o'rgatish, qurbonliklarni ilohlarga taqdim qilishdan iborat. Kshatriyalarning vazifasi insonlarga sadaqalar berish, qurbonliklar so'yish, muqaddas kitobni o'rgatishdan iborat. Vaichyalarning vazifasi hayvonlarni o'tlatmoq, matnlarni o'qib o'rganmoq, tijorat va ziroat bilan shug'ullanmoqdan iborat. Chudralarning vazifasi yuqoridagi 3 toifaga xizmat qilmoqdan iborat. Monashastr kitobining 1-chi bobidan. Bu qonunlar brahmanlarga ilohlik darajasiga chiqaradigan haq va imtiyozlarni berib qo'ydi. Bu din qonunlarini o'rnatgan Mono brahmanlarni xudoning tanlab olgan qullari va do'stlari deb taniydi. Brahmanlar chudralarning mollaridan istaganlaricha olaveradi. Chunki ular brahmanlarga qul hisoblanib, qullar biror bir molga sohib bo'lolmaydilar. Qo'lidagi butun boyliklari hojalari brahmanlarga qarashlidir. Hatto hukmdor podshohlar ham brahmanlardan soliq ololmaydilar. Brahmanning shaharda ochlikdan o'lishi xalq uchun juda katta gunoh sanaladi. Agar bir brahman o'lim jazosiga loyiq bir ish qilib qo'ysa, uning jazosi faqat uning sochi olinishi bo'ladi. Kshatriyalar bo'lsa, o'zlaridan keyingilardan ustun sanaladi. Lekin brahmanlardan juda quyida joy oladi. 10 yoshli bir brahman 100 yoshli kshatriyaga nisbatan otaning o'g'li ustidagi ustunlikka ega bo'ladi. Chudralarga kelsak, ular Hindiston o'lkalarida hayvonlardan ham pastroq darajalarda qolardi. Qonunga ko'ra, chudralarning brahmanlarga xizmat qilishlari chudralar uchun baxt saodat sanaladi. Chudralarning bundan boshqa kutadigan mukofotlari bo'lmaydi. Ularning boylik to'plash huquqlari bo'lmaydi. Chunki bu brahmanlarga aziyat beradi. Agar bir chudra bir brahmanga qo'lini cho'zsa, uning qo'li kesiladi. Agar turtib yuborsa, oyoqlari kesiladi. Agar haqorat qilgan bo'lsa, tili kesiladi. Agar ichida ularga nisbatan kin adovat saqlayotgani bilinib qolsa, unga qaynatilgan yog' ichiriladi. Hindistonda ayollarning o'rni. Hindistonda ayollar qullar saviyasiga tushib qolgan. Erkaklar o'z xotinini qimorga tikardi.
Ba'zan bir xotinni bir necha erlari bo'lardi. Er o'lgan xotin undan keyin boshqa erga tegishi harom hisoblangan va tul xotinlar xalq oldida qadr qiymatsiz sanalardi. Turli tuman haqoratlar ostida yashashga majbur bo'lardilar. O'lgan erining xonadonida o'lgunicha qul kabi yashab qolardi. Holat shunday bo'lgani uchun erining o'lganini eshitgan ayollar ko'pincha o'zlarini alovda yoqib tashlardilar. Ba'zi uydirma tarixlarda hikmatlar qaynog'i, siyosat va adolat manbai, oqil kishilarning bulog'i deb iddao qilingan Hindistonning ahvoli aslida mana shunday bo'lgan. Bu ayanchli ahvollarning haqiqiy sababi ularning haq din va uning asoslaridan uzoq bo'lganligi, din odamlarining nafsi havoga berilishlari, odamlarning turli tuman xurofatlarga ergashib ketishlari, shahvoniy hirslarga qulga aylanishlaridir. Arablar. Arablarning xususiyat va qobiliyatlari. Jahiliyat davridagi arablar u davrlarda boshqa millatlardan fasohatda, ifodaning kuchliligida, erkinlikni yaxshi ko'rishligida, izzat-nafsda, jasoratda, mardlikda, haq deb bilgan narsaga qo'rqmasdan yurishda, ochiqcha gapirishda, yodlash quvvatida, zakovatda, iroda kuchida va yana shunga o'xshash bir necha xislatlarda boshqalardan ustun darajada bo'lganlar. Faqat so'nggi zamonlarda payg'ambarlardan uzoq qolganlari, o'zlarining Arab yarim orolining sahrolarida tiqilib qolganlari va otalaridan qolgan udumlarga sadoqatli bo'lganlari sababli qo'yiq bir butparastlikka berilib ketdilar. Natijada turli tuman axloqiy va ijtimoiy xastaliklarga chalinib qoldilar. Butparastlik. Allohga shirk keltirish butun arablarning mushtarak bo'lgan dinlariga aylandi. Ular koinotni yo'qdan bor qilgan, yerni ham, osmonni ham boshqarib turgan, barcha narsani o'z tasarrufi ostiga olgan zot Alloh deb bilishardi. Faqat bir insonning qilgan duosi hech qanday bir vositasiz, to'g'ridan-to'g'ri samoning eng yuqori qatiga ko'tarilishligiga ishonmasdilar. Ular duolarini Allohga yetkazadigan vositachilarni izladilar. Ularni Alloh bilan o'zlari orasida vosita qilib, Allohga duo qilardilar. Odatda avvalda o'tgan solih insonlarni o'zlari bilan Alloh orasida vositalar deb bilishardi. Keyinchalik bu solih kimsalarning timsol va haykallarini yasab oldilar. Ba'zan vosita qilayotgan haykallarini yonlariga qo'yib olib duo qilardilar. Mana shunday qilib shafoatchilik fikri ularning zihnlariga o'rnasha boshladi. Keyingi davrlarga kelib, bu shafoatchilar insonlarga foyda va zarar bera olishga qodir deb e'tiqod qilina boshladi va arablar ularni ibodatlarda Allohga sherik qila boshladilar. Hatto ularni koinotni boshqarishda, baxt va saodat keltirishda Allohga sherik deb e'tiqod qiladigan bo'lishdi. Borib-borib arablar butparastlikning eng tuban darajalarga tushib qoldilar. Har bir shaharlarning, har bir qabilaning, har mahallaning va hatto har kishining xos butlari bor edi. Yolg'iz Allohga ibodat qilish uchun qurilgan Ka'baning atrofida va ichida 360 ta but tiklanib qo'yilgan edi. Hatto ularning orasida toshlarga ham sig'inish oddiy holatga aylandi. Imom Buxoriy Abu Rajail Utariydan rivoyat qiladi. Biz toshlarga sig'inardik. Sig'inib turgan toshimizdan chiroyliroq toshni topib olsak, eskisini tashlab, yangisiga sig'inardik. Agar tosh topolmay qolsak, bir hovuch tuproq olib, uning atrofida tavaf qilardik. Mag'oziy kitobi. Arablar ichida yulduzlar, jinlar, farishtalarni ilohlar deb sanaydiganlar ham bor edi. Ular farishtalarni Allohning qizlari deb bilishardi. Ular farishtalarga o'zlari bilan Alloh orasida vositachi, shafoatchilar deb ibodat qilishardi. Huzan qabilasiga mansub bo'lgan kishilar jinlarga ibodat qilardilar. Humayr qabilasi quyoshga, Kinona qabilasi oyga, Tamim, Lahm, Juzam, Toy, Qays, Asad qabilalari bo'lsa, o'zlariga xos yulduzlarga ibodat qilishardi. Arablarda yahudiylik va xristianlik. Yahudiylik va xristianlik ham Arab yarim orolida o'z nufusiga ega edi. Lekin arablar bu dinlarning asosiy qaynoqlaridan aytarli hech narsa olmaganlar.
Araplar içindeki Yahudilik ve Hristiyanlık hem Şam ve Rum imperiyasındaki Yahudilik ve Hristiyanlıkning bir nusxası bo'lib, ular ham o'zgartirilib, asl mohiyatidan chiqib ketgan edi. Araplar payg'ambarlar kelishiga ishonishardi. Faqat ularning tasavvuriga ko'ra, payg'ambarlar ovqatlanmaydilar, ichmaydilar, bozorlarda tirikchilik qilib yurmaydilar. Tort tushunchali bo'lganlari uchun o'limdan keyin qayta tirilishga, qiyomat va hisob-kitob kunining borligiga ishonmasdilar. Ijtimoiy xastaliklar. Arablar ichida bir necha turdagi ijtimoiy xastaliklar tarqalgan edi. Ulardan biri ichkilikka berilish. Hatto jahiliyat shoirlarining aksar she'rlari aroq va mastlik haqida yozilardi. Aroq savdosi ham juda avjiga chiqqanidan Arablar aroqni tijorat deb laqablab olishgan edi. Bir odam sharobimni olib kel demoqchi bo'lsa, tijoratimni olib kel derdi. Yana qimor o'ynash ham Arablarda faxrli bir ish sanalardi. Qimor majlislariga bormaslik ayb deb sanalardi. Ribo, ya'ni foizli savdo ham Arablar va Yahudiylar orasida keng tarqalgan va ildiz otib ketgan edi. Hatto oddiy hodisalardan deb sanalardi. Foizning tijoratdan hech farqi yo'q deb bilinardi. Qarz olgan kishi qarzini vaqtida to'lolmasa, menga biroz muddat ber, qarzingni biroz ziyoda qilib qaytarib beraman derdi. Zino ham tobora rivojlanib borayotgan ishlardan sanalgan. Bir erkak va xotin nikoh qilmasdan bir uyda yashashlari ayb sanalmay qoldi. Ba'zi joriyalari bor zodagonlar o'z cho'rilarini zino qilishga majburlab, ularni zino uchun ijaraga berardilar. Oyisha onamizdan rivoyat qilinishicha, jahiliyat davrida 4 turli nikoh bor edi. Birinchisi, bugungi kunimizda ko'ringani kabi odatiy nikoh. Bir kishi boshqasining qiziga unashtirilar va mahrini berib, unga nikohlanardi. Ikkinchisi, bir kishi o'z xotiniga hayz kunlaridan toza bo'lganidan keyin falonchining oldiga bor va undan homila bo'l derdi va o'sha kishidan homila bo'lgani aniq bo'lgunigacha u o'z xotinidan uzoq turar, qachonki homila bo'lganini bilganidan keyin xotiniga yaqinlik qilardi. Asl zoda bola orttirish uchun ular shunday qilardilar. Bunday nikohga istibdo nikohi deb atalardi. Uchinchisi, 10 kishidan o'tmaslik sharti bilan bir jamoa kishilar bir xotinning oldiga kirardilar va barchasi u bilan munosabatda bo'lardilar. Agar xotin homilador bo'lib qolsa, bola tug'ilganidan bir necha kun o'tgach ularning barchasiga xabar yo'llar va u erkaklarning har birlari kelishga majbur bo'lardilar. Barchalari xotin huzuriga kelganlarida xotin ularga bo'lgan ishlardan xabardorsiz. Men bolani tug'dim. Ey falonchi, sen bu bolaning otasisan derdi. Ularning ichidan o'ziga ma'qul ko'rganini mana shunday tanlab olardi. Tanlangan erkak ham bundan bosh torta olmasdi. 4-chisi, bir qancha kishi bir xotinning oldiga borardi. Xotin kelganlarning hech birini orqasiga qaytarmasdi. Bunday xotinlar fohisha xotinlar bo'lib, kim xohlasa ulardan foydalanardi. Bularning eshiklari oldida muayyan bayroqlari bo'lib, ular mana shunday bayroqlar bilan odamlarga tanilgan. Qaysi bir erkakdan homila bo'lib tug'adigan bo'lsa, barcha erkaklar uning oldiga to'planar va tajribali kishilar bolaning kimga oidligini aniqlab berishardi. Undan keyin bola o'sha kishiga topshirilar va uning ismi bilan chaqirilardi. Bola nisbatlangan kishi bo'lsa, bundan bosh tortolmasdi. Imom Buxoriy rivoyati. Jahiliyat davrida ayolning o'rni. Jahiliyat davrida ayol kishi tijoriy mol kabi olinib sotilardi. Turli tuman xo'rlash va haqoratlarga loyiq ko'rilardi. Haqlari yiylar, boyliklar tortib olinar, meroslardan mahrum qilinar, ajrashganidan yoki eri o'lganidan keyin boshqa biriga erga tegishdan mahrum qilinardi. Faqat o'tgan erining merosxo'rlaridan biriga mahr olmasdan erga tegishi mumkin bo'lardi. Agar merosxo'rlar xohlasa, u ayolni boshqa kimsaga uzatishar, lekin ayolning mahrini o'zlari olib qo'yishardi. Erkaklar ayollarning haqlariga parvo qilishmasdi. Ularga bir matoh kabi muomala qilinardi. Erkaklar istagan sonlarida ayollarga uylanishlari mumkin bo'lardi. Ularga uylanishda biror bir son belgilab qo'yilmagan. Qiz bolalarga nisbatan bo'lgan nafrat hissi ularni tiriklayin ko'mish darajasiga olib chiqdi.